So'rayman. Obunachilarimiz so'ragan, eng hamyonbop, eng qulay, eng samarali pagurchik so'raganda, mana biz buni tavsiya qilamiz. ZL 936 pagurchigimiz. Bu pagurchigimiz 0.65 kuba bo'lib, qum, shag'al zavodlarda ishlatsa ham bo'ladi buni. Buni viloyatlarda, lomboslarda juda yaxshi ishlayapti. Hammaga foydasi tegyapti. Birinchidan puli arzon, ikkinchidan rasxod kam. Keyin buni motoriga kelgan bo'lsak, yuchay motor bo'lib 58 kilovat bo'ladi. 58 kilovat degan bu 78 ta ot kuchi. Bu turbina motor bo'ladi. O'shaning uchun ot kuchi ko'p, yoqilg'i rasxodi kam bo'ladi. Buni salon qismida konditsioner bor, ventilyator bor, yumshoq sidina, yumshoq rol. Bak sig'imlari 40 litr oladi. Oyish buni bakka keladigan bo'lsak, plastmasda bo'ladi. Ustida temirdan zashlik bo'ladi. Buni narxini endi kesalaring telefonda gaplashaveramiz. Baribir kesalaring narxi bitadi. Buni $1000 skidga qilib beramiz. Boshlang'ich to'lov borlar. Boshlang'ich to'lov 30% bo'lishi kerak. 30%dan kam bo'lmaydi. 30% endi ko'ramiz uni. Iloji boricha 30% bo'lishi kerak. Bo'lmasa 25% oxiri. Endi mana uzoqdan keladigan aka-ukalarimiz bor-da, ular misol uchun o'tadigan joyi yo'q. Ular qanaqa? Bunda bitadimi yo bir 3-4 kun sarson qilasizlar? Bir kunda bitirib beramiz. Pasport toza bo'lsa, jismoniy shaxs bo'lsa, bir kunda bitirib beramiz. Agar xususiy firmalari bo'lsa, ularga ham bo'laveradi. Xususiy firmalarga yordamimiz bu NDS to'langan 12% NDS qaytib beriladi. Yo'lkiralari-chi? Qancha berisizlarmi yo? Yo'lkirani tanishlarimiz bor. Tanish yuk mashinalarida arzonroq gaplashib beramiz. O'zlaringiz. Yo'q, o'zimizda yo'q. Chunki biz hamma joyga chiqaramiz. Toshkentdan tortib Qoraqalpog'istongacha, Qirg'iziston, Tojikistongacha chiqaramiz. Uni biz hisobini bilmay qolamiz bo'lmasa, qayerga arzon bo'ladi, qayerga bo'lmasa narxni qo'shish kerak. Lekin kesalaring bonusiga boshqa narsalar qo'shib beramiz. Filtr qo'shib beramiz, polni nabor ключ qo'shib beramiz. Qo'shimcha bonuslarimiz bor. Agar bundan keyin ham ishlayveramiz, yog' pog'i kerak, filtrlar kerak bo'lsa, o'zimga telefon qilasizlar, chiroyli narxda yetkazib beraman. Kafolat qanaqa? Kafolati 1 yil bo'ladi. Toshkent viloyatiga barcha servisimiz bor. Endi viloyatlarga ham shuni servis tashkil qilyapmiz. Lekin garantiya bor. Motorga, karatkaga, mosga, undan tashqari barcha detalga garantiyamiz bor. Odam ishlataman deb boradi-da. Olgandan keyin misol 3 soat, 1 soat, Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Hozir bu texnikani olib borasiz, minasiz bo'ldi. Yoqilg'isini quyasiz, minasiz. Boshqa muammo yo'q. Lekin agar 3 soat yetib boradi, nima zapchasi kerak bo'lgan bo'lsa, uzoq 3 soat yetib boradi. Harakat qilamiz. Harakat qilamiz 3 soat yetkazib borishga. Mana misol shu texnikani maqtayapsiz. Buni olgan odamlar bormi? Buni olgan odamlar juda ko'p. Hozir bu texnikani taxminan bir 70-80 ta sotildi bu yil hisobida. Bu yil hisobida. Aksariyat buni o'sha lomboslarga zo'r ketyapti. 4-10 ga tashlab beryapti. Uyimiz 4-10 bo'ladi. Endi yana bitta savol, mana misol juda ko'pchilik million beraman deb turib, sanoqli narsalar beradi. Bu bitta qoluvdi, o'sha bitta qoluvdi. Ishlatdilar. Bundan misol uchun ko'proq oladigan bo'lsa, odam ko'payib ketsa, ketadi. Bunaqa texnikalarimiz ko'p. Hozir bunisi tugamasdan ikkinchisi yo'lda kelyapti. Yo'ldagisi yetib kelmasdan yana boshqa tayyor qilyapti, yuklab jo'natyapti. Bu keti uzilmaydi buni. Xudo xolasa to'xtamasdan yetib keladi. Zoro, amakilar, hojotalar, telefon qilishadi, bir arzon qilib. O'shalarni ism familiyasiga moslaban olib bo'laveradi. Bo'laveradi. Obunachimiz bor edi, o'sha chiqarib bermaymiz. Bo'laveradi. O'sha kelib turib texnikani olsa, texnika bilan billa obzor qilib beraveramiz. O'zini birgalashtirib. Ha, juda ko'p. Pastda yana 2 qatordan taxlab qo'yganmiz. Texnika ko'p.
Texnikamizni yili yangi, yili 26, 25-yilgi texnikalar qolmadi. Mana gap isboti bilan deb mana hozir birkasini ko'rsatamiz 2026-yil ekan mana. Bunisi ham 2026.